Tak, 17 sentyabr soat 12dagi reysimiz. Opa, murojaatingiz TikTokdan bo'ldi. Yo'q, yüz olmaymiz. Murojaatingiz TikTokdan bo'ldi, to'g'rimi? Yüz yopiq turibdi. Ishonarlimi? Bo'ldi, o'sha gap kerak-da. Tak. Bizlarda kim bor edi? Bahodir aka? 2 marta tapchanda ketdim. Dinara, shu safar joyim chiroyli joydan bo'lsin dedingizmi, nima degandingiz? To'g'ri oldi manajer. Ishonarlimi? Ishonarli. Yolg'on narsa yo'qmi? Yo'q, yo'q. Dinara badimi. Necha marta kelib ketyapsiz? O'sha ancha yil bo'lib ketdi. 2 yildan beri. Bo'ldi. Joyingiz yoqdimi? Shuhratmi ismingiz? Ishonsa arziydimi? Yolg'on narsa yo'qmi? Nima deb qo'yasiz, Abshukur aka? Tavsiya qilsa arziydimi? Jiloxon? Joyingiz yoqdimi? Murojaatga bir kun oldinda, sahar uyqudan turib telefon emas, bir kun oldin. O'sha telefon kecha ham o'zingizda bo'lgan. Joyingiz yoqdimi o'zingizga? Murojaatda bir kun oldin deganda o'shaning uchun masalan, bugun Jilaxon joyi yo'q edi 12da. Kelib qo'ygandan keyin amallab bir ikkita erkakni orqaga tashladik, lejba ayol joylashtirdik. Joyingiz yoqdimi Mahmud aka? Ishonarlimi? Yolg'on narsa yo'qmi? Kamchilik bormi Husniddin, nima deysiz? Har kungidek 12dagi TikTokimizda, hozir 2dagi reys. Murojaatga akalar keyin iltimos, raqam turibdi, ukamda ham raqam qo'ydim. Bir kunda shaharda bo'lmaymiz, shuning uchun ukamga murojaat qilasizlar.